Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga baqlajondan ajoyib zakuska o'rama shaklida ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun bizga kerakli mahsulotlarni ekranda yozib qoldiraman. Birinchi bo'lib baqlajonlarimizni shunaqa ingichka ko'rinishda kesib tayyorlab olamiz. Unga birosh qoshiq tuz va suv solib, yarim soatga ivitib qo'yamiz. Taxiri chiqib ketishi uchun. Mana oradan yarim soat o'tdi. Endi uni ustidan tuz sepamiz. Ikkita tuxum chaqamiz. Endi yaxshilab aralashtirib olasizlar. Yog'imiz qizib turgan bo'lishi kerak. Endi birin-ketin baqlajonlarimizni qo'rib olamiz. Chiroyli tillarang bo'lguncha qo'rib olasizlar o'rtalovda. Mana qizarib tayyor bo'ldi. Chetini o'qirib olasizlar. Mana pishib chiqdi. Endi baqlajonlarimizni alohida idishga olamiz. Endi ichiga solish uchun nachinka tayyorlaymiz. Bizga 2 ta bodring kerak bo'ladi. Bodringlarimizni mayda somoncha qilib to'rab olamiz. Pomidorlarimizni ham uzun-uzun qilib to'rab olamiz. Chesnoklarimizni mayda qilib to'rab olishimiz kerak. Chesnok maydalida, maydali deganda o'tkazib yuborsanglar ham bo'ladi. Mana maydalab oldim. Endi ozgina ko'katani to'g'raymiz. Tuz va murch sepib yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi baqlajonlarimizni ichiga nachinkamizni solib o'rab olamiz rulet ko'rinishida. Tayyor bo'ldi. Endi bemalol dasturxonga tortishingiz mumkin. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Hammaga yoqadi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'yishni unutmanglar va kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar.